Hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari, mana bizni Qo'qondagi Saxiy nomli do'konimizga ko'pchilik so'ragan Zubr 1105 mini traktorlarimiz yetib keldi, akalar. Ko'pchilik so'radi, kutdi buni. Mana birinchisi kelishni boshladi bugundan. Hop, juma kuni 15 may sanasidan, akalar, mana sotuvga chiqdi Zubr 1105 mini traktorlarimiz. Qisqacha обзор ni qilib ko'rsatib beraman, akalar. O'sha har doimgidek oldi balonlari 512 balonlardan keldi, orqa balonlari 614 balonlardan keldi. Xo'p, insholari bor, mana ko'tarib tushiradi. Сиденья lari ham oldingidek, mana rollari yengil, bunisini ham quyon toshbaqa sikorlari qo'yilgan. Mana, akalar. Keyin statorlarga keladigan bo'lsak, mana akkumulyatorlari ham 70 lik katta akkumulyatorlardan kelgan, akalar, kichkina emas, akalar, kattasidan kelgan. Mana kulishturlari, balonlari. Xo'p, bularimizni komplektda o'sha har doimgidek frezasi qo'shib beriladi. Mana ko'tarib tushiradigan, keyin прицепной lari, ключ набор lari qo'shib beriladi komplektida. Keyin komplekt qilib olaman deganlar uchun, hop, ikki korpusli плуг lari bor, akalar. Hop, плуг lari alohida sotuvda bo'ladi. Hop, narxiga keladigan bo'lsak, narxini ham aytib o'tib ketaveramiz. Narxi ham oldingi narxlarda 27 million 300 ming so'm bo'ladi, akalar. 2100 dollar so'mda 27 million 300 ming so'm. Hop, плуг i bilan oladiganlar uchun 28 million 300 ming so'mga to'g'ri keladi, akalar. Agar жатка si bilan olaman desalaring, жатка lari ham оптом narxlarda qilib beramiz, akalar. Жатка lari ham bor. Hozir ko'rsatib, обзор ni qilib o'tib ketaman mana. Hop, o'sha 28 million 300 ming so'mni ichida qo'shib beradigan плуг larimizni ichiga shu плуг lar, mono плуг lar kiradi, akalar. Hop, endi жатка lariga keladigan bo'lsak, жатка si mana universal жатка lardan qo'shib beriladi, akalar. Mana yonida pichoqlari bor, universal tishlari pechatlangan, original almas tishli. Mana Zubr жатка sidan qo'shib beriladi, alohida komplekt qilib olaman desalaring. Hop, moslab yasab berish xizmatlari ham mavjud, akalar. O'sha xizmat haqini bersalaring, moslab tayyor qilib chiqarib ham beraveramiz. 12 ta viloyatga доставка xizmatlarimiz bor. Hop, kimga kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Qo'qonda, Saxiy nomli do'konda bo'ladi. Videoni tagiga nomerlarimizni yozib ketamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, akalar.